cho'milishga ehtiyoj bo'lib qoldi. Bu badanlardan bizi badanimiz ichiga kirgan suv hech qanaqa rozaga zarar yo'q narsa. Ba'zi birlarga vahima qo'yaratdi, bitta namlatani ham ustinga tashlab bo'lmaydi. Nimaga unaqa qilsa rohatlanib bo'lmaydi. Rohat agar rozani buzadigan bo'lsa, hozir hammamiz rohatlanib keldik-ku, sahalidagi mazza qilib uxladik-ku. Unga nima deydi? Shuning uchun g'ashim kelib aytibman, endi qalayga? Ha bir odam telladi, nima qilsin endi uchun? Mana jumaga cho'milib keladi ma'qul. Tomog'idan biz suv o'tmasa bo'ldi-da, nimaga roza buziladi u odamni? Faqat basenda ehtiyot bo'ldigan, o'zi aslida shunday basenga bitta sho'ng'ib chiqsa hech qanaqa roza ochilmaydi. Faqatgina insonni o'sha og'zidan, burnidan suv kirish ehtimoli ko'p bo'lganligi uchun basenga tushma, makruh bu deydi. Lekin misol abdastada yo shilankada yo dushda masalan bir odam ishladi yo telladi, uxlovdi tellab ketdi. Bir qator boshidan suv quyib olish, dush quyib olish nimasi zarari buni?